Boshqasiga bunaqasi yo'q taronasi o'zi ham nafaqat yurtimizda, qo'shni respublika va dunyoni turli nuqtalarida muxlislarga ega bo'ldi. Qarsaklaringiz, mehmonlar. Albatta, maxsus kiyimlari navbatdagi g'olibi Jambul Muhammedov. Tabriklaymiz, Abdukarim, muborak bo'lsin. Chiroyli ijodlarga ko'z tegmasin. Va albatta Aybulli Tursun. Bravo, tabriklaymiz, Abdukarim. Muborak bo'lsin. Otabek aka, mikrofonni boshini topshiramiz. Hayajon bo'layotgan ekan, olqishlar, azizlar. Lekin sandalasi yo'q, taronasi zo'r chiqdi. Eng ko'p ovozlarga ega bo'lmoqda. Jambul Muhammedov, omad yor bo'lsin. Muxlislaringiz ovoz yo'llashgan. G'aybulla Tursunov dunyoni turli nuqtalarida shedevr qo'shiq albatta. Bravo, bir ikki og'iz gapirib qo'yasizmi? Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum barchalarga. O'tirganimizdan juda ham xursandmiz va bu sovrin hammamizga berilganidan juda ham xursandmiz va kattadan katta rahmat aytamiz. Xudo xohlasa, sizlar uchun ijod qilishdan to'xtamaymiz. Rahmat kattakon. Bravo, rahmat. Bobur.